Ha, nima deb o'ylovdilaring? Manga oson deb o'ylovmidilaring, ha? Ha? Ha, deb ovqat yeyverish, yeyverish majburan otelda. Ha deb kiyim almashtiraverish, ketma-ket samolyotga chiqaverish, ani чемодан suzilaverish ertan beri oson deb o'ylovmidilaring? Manga oson emas. Hech ham oson emas. Shaharma-shahar yurish oson emas. Ha deb Davlatma davlat. Davlatma davlat yurib, o'zing bilmagan ovqatlarni majbur yeyish, lanchlarga borish, plyajga chiqib загар olish oson ish emas, o'rtoqlar. Oson ko'ruvmidilaring, boshlaringga tushsin, battar bo'llaring. Oson ko'rganlaringga uchralaring, ilohim. Shuni shu dunyo, shu narsani ko'rmasdan bu dunyodan o'tmalaring. Mana ko'rdilaringmi? Rosa mani обсуждать qilgan ekansanlar-da. Rosa обсуждать qilgan ekansanlar-da. Bu opa yuraveradi shaharma shahar deb. Battar bo'llaring. Mana ko'rasanlar 9 kun qanaqa qiyin bo'ladi. Qanaqa 9 kun qiynalasanlar ko'ramansanlar. Ovqat yeyaverib, plyajda dam olib.